Assalomu alaykum, obunachilar, qalaysizlar, charchaysizlarmi, tushunibsizlar? E, vaalaykum assalom, кабристанский брат im. Sog'intirib yubordingiz aka, qayerlarda yuribsiz, jon aka? Короче, man aytuvdim sizlar ketaman u yoq bu yoq. Короче, ozgina ishim chiqib qoldi mani. Сомнение yo'q, aytuvdingiz aka. Anu chichishdan boshqa ishingiz yo'q edi-ku, брат. Qachon qaytasiz? Uzoq bilan 1-2 oy ichida gaplashamiz. Ishim ustida gaplashaman aytuvdimu man. Gapirgan gapimni esda qiladigan bolaman-da. Aka, родной lar biladi, xolos, qanaqa золотой insonligingizni, брат. Tuxumni sarig'ini действо qilishingizni ham biladi, jon aka. Aka. Sizlarga aytib qo'ysam, pul kerak. O'sha pulni qilish uchun man ishlayapman, jon. Yo, biladi, gap yo'qmi, брат? Endi esga tushib qoldimi, jon aka? Yana ozgincha yotolmabsiz-da, eshikda hammasi aka. Gaplashamiz sizlar bilan, charchamanglar, sog' bo'linglar, от души. Ana aktiv tushirib, gaplashamiz, charchamanglar. Videoni maksimal darajada tarqat. Ye, gap yo'q, брат. 1,5 oy kirmayman deyapsiz, jon aka. Sizni o'rningizga o'g'ilcha video обращение qilib aktiv yig'ib bermaydi-yu, брат. Ani ot qatig'ini ishlating, jon aka.